Assalamu alaikum hormatli o'quvchilar. Demek bugünkü dersimiz kesik konus mavzusu. Demek o'tgan darslar bilan konus haqida gaplashgandik. Bugünkü sefer xudo xolisa kesik konus. Demek kesik konus oddiy biz bilgan konusimizni asosiga paralel tekislik orqali kesib oladi. Tushunarli? Va natijada hosil bo'lgan shakl mana bu shakldagi qandaydir nima paydo bo'ladi? Konus paydo bo'ladi. Tushundinglarmi? Mana shu konus. Kesib oldik, mana bu qanaqadir doira hosil qiladi, aylana hosil qiladi, mana shu holatda ko'rsiz, mana bu konus bo'ladi, tushundinglar? Shu kesik konus deyilarkan. Endi shu kesik konusimizni qanaqa qonun qoidalari bilan o'rganib chiqamiz hozirlar bilan. Xo'p, endi qarayapti. Birinchisi bilishimiz kerak bo'lgan narsa. Xo'p, kesik konusning ikkita asosi bor. Birinchisi asosi. Mana bu asosi S1. Qanaqadir S2 tushunilar. Yoki mana bu qanaqadir S asosi biz bilgan, mana bu esa qanaqadir S1 asos tushunarli. Demak, mana bu narsa qanaqadir S1, bu taraf esa qanaqadir S. O'z-o'zidan biz bilgan konusning asosi qanaqadir katta R radiusli, kichkina kesib qo'yilgan paytda qanaqadir aylana paydo bo'ladi, uni radius kichkina, tushunarli? Bo'ldi. Endi kesik konusning o'q kesimi degan narsa bor. O'q kesim degan kesib olish degan, to'g'ri? Mana buni kesib olsam, hosil bo'lgan narsa nima bo'lib qoladi? Trapetsiya bo'ladi, deysiz. Trapetsiya bo'lib qoladi. Trapetsiya. Va trapetsiyaning bu tarafi ham katta erga teng, bu yog'i ham kichkina erga teng. Ha, bu degani mana bu trapetsiya shakli bo'lar ekan, shu trapetsiyamizning asosi 2 ta katta er, 2 ta kichkina er. Tushunarli. Konusning, mana bu kesik konusning balandligi qandaydir hashga teng, tushundinglar? Hashga teng desak. Endi o'z-o'zida hash emas, h1 deymiz, shuni kelishamiz sizlarga. H1 ga teng desak. Chunki biz mana bu jami katta konus balandligi h deb kelishardik sizlar bilan. Endi mana bu joy h1 deyapti. Adashtirmaslik uchun, tushunarli? H1 deydigan bo'lsak, xo'p, bunda ish bo'ladi. Mana bu h1imiz bu yoqqa qolib ketsa, trapetsiya uchun umumiy bo'ladi. Mana o'sha h1imiz. Masalamiz. Endi bu teng yonli trapetsiya ham chersa, mana yonlari qanaqadir L deylik, qirrasini yasovchisin, tushundinglar? Mana L bo'ladigan bo'lsa, agar o'z-o'zidan L'imiz nimaga teng bo'ladi desa, teng yonlida hosil bor edi. Mana bu kichkina tarafi katta asosdan kichik asosni ayirib, kichigi bo'lgan teng bo'ladi, to'g'ri. Ya'ni ikkita R'ni ayirma kichkina R'dan va bo'lama nechiga? 2ga. 2ni chiqarib bo'lib oldim, nima qoladi? R minus kichkina R. Xulosa. O'q kesimining kesgan paytimizda, o'q kesimini kesgan paytimizda mana bu trapetsiya shakli paydo bo'lib qolar ekan va uning kichkina mana bu o'ng tarafi asosiy kichik qismi katta R'dan kichik R'ga emas teng bo'ladi, tushunarli. Katta qismi chi desa R plus R'ga, ya'ni o'rta chiziqqa, tushundinglar? Bo'ldi. Bu narsa ketdi. Pifagor teoremasi o'rinli, ya'ni h'ning kvadrati, ya'ni h1ning kvadrati plus mana bu katetimiz R minus kichkina R'ning cos kvadrati teng L kvadrat ishlaydi. Yoki konusning o'q kesimini yasovchisi bilan asosi orasidagi burchak alfa nechta gradus bo'lishi mumkin? Mana bu joy alfasi nechta gradus bo'lishi mumkin? Shu alfa mana bu alfa bilan bir xil. Va o'z-o'zidan qarshi katet gipotenuza sin ishlatsa bo'ladi, yopishgan katet gipotenuza kos ishlatsa bo'ladi va hokazo. Tushundingizmi? Bu keyingi bilishimiz kerak bo'lgan narsa S1 asosi pi R1 kvadrat bo'ladi, to'g'rimi? Chunki doirada iboratda. S2 teng bo'ladi, asos nimadan iborat? Pi katta R'ning kvadrati. Tushunarli? Endi S yon nimaga teng bo'ladi? Yon sirtini yuzi desa S yon derkanmiz. Pi RL derdik, shunday. Mana bu R bor-ku. Pi RL deb yozilgan. Shu R boshqacha bo'lar ekan faqat. Farq shunda. Qanaqa bo'ladi desa Pi mana bu joy L turib turgan bo'lsa, bu yoqqa kelib qo'ydi. R'ni o'rniga R plus kichkinaroq kelib qo'yar ekan. Tushundingizmi? Man bunaqa formula bo'ladi demoqchi emasman. O'tgan dars formulasini eski oldimda, faqat mana shu o'zgarar ekan deyapman. PRL deb yozib qo'ymanglar. Bu formula bunga to'g'ri kelmaydi aslida. Tushundingizmi? Mana bu asosiy formula. Tushuntira oldimmi? Yodlash yo'lini aytdim, xolos. Endi o'ylayman, S to'la nima degani unda desa, ikkita asosiy bor. Ya'ni S ikkita S deb ketsa mana bu nima deydi? Asos bo'ladi. Yo'q. Chunki har xil. Qanaqadir S1 kichkina asosdi. Qo'shaman pastdagi S2ga va nima qilaman? S yon mana deydi. Chunki to'la degan hamma joyga o'rab turish kerak. O'z-o'zidan S1 nimaga teng? S1
pi rb kvadrat plus pi r kvadrat ton plus esyon nima keting? Pi l r plus kichkina r. Tushunali? Xo'p, pi la bir xil mi guruhda? Demek s to'la degani pi ni olib chiqib ketsak r1 kvadrat plus katta r kvadrat plus l ichkarida r plus l bo'lgan ekan. Tushunali? Savolda formulani yodlash shartmi? Mana buni tushungan o'quvchi bitta biz topib olaveradi yoki hammasini qo'shib olaveradi. Formulani to'g'risi o'zi ham yodlamagan buni aqlim. Shunchaki keltirib olish kerak tinchgina-da. Shartni qo'shib olasizda bo'ldi. Ya'ni kelib chiqishini tushundingiz qattiqligini. Xo'p, keyingisi hajm formulasi. Ya'ni mana bu kesik konusning hajmi qanaqa topiladi desa yozamiz qarang. V hajm 1 taqsim 3. Mana pi kvadrat derdik sizlardanmi? Chunki asosi aylanadigan iborat va ko'paytirib hash derdik. Xo'p, shunaqa narsa bunday qaranglar. Mana bu holatda 1 taqsim 3. Mana bu joyda hash 1 imiz, ya'ni mana bu konusning balandligi. Tushundingizmi? Hash 1 edi. Va mana bu joyda r kvadrat plus r kichkina r ko'payib qo'shilgan r ning kvadrati. Ana a minus b ni qo'shib ko'p bo'lsa yozib. O'shanga o'xshagan, ya'ni a kub minus b kub formulasi bor-ku. A minus b ni boshlab olamiz, keyin narigi qo'shsa a kvadrat plus ab plus b kvadrat bo'lardi. Xuddi mana bu ikkinchi qo'shiga o'xshab turdi, ko'rdingmi? O'shanga o'xshagan emas. Xo'p, e'tiborda hajm. Endi katta r'imiz asos radiusi, kichkina r kichkina radius, tushunadingizmi? 1 taqsim 3 pi bo'lmaydimi? Ey, uzr, pi qolib ketdi. Pi, hashta, tushundingizmi? Savolim? Xo'p, yaxshi. O'q kesimini gaplashdik sizlar bilan. Ana endi o'xshashlik degan tushuncha bor. Ya'ni konusni ham o'xish bir-biriga o'xshash qilarganmiz. Nimaga? Chunki kesik konus oldin aslida konus bo'lganda. Va tepadagi kichkina konus tepadagi katta konusga o'xshash ishlayapti hozir. Tushundingizmi? Mana bu joyini qanaqadir r deyman, mana bu joyini qanaqadir katta r deyman, to'g'rimi? O'z-o'zidan qarab turinglar. Mana bu jami balandligim katta h, jami balandligi. Tushunali? A, mana bu konusning, kesik konusning balandligi nima bo'ladi? H1. H1 deymiz. Mana bu joyini kichkina konusga, mana bu joy. H2, tushunali? Diqqat qilinglar. Bu narsani kimdir mana bu joyda h1 deyishi mumkin ertaga. Mana bu joyda kimdir h2 deyishi mumkin. Asosiysi qolib tushunish kerak bo'ldi. Xo'p, ketdik. Uchburchak o'xshashligi degan mavzu o'tganimizda tomonlar nisbati ning kvadrati teng yuzalar nisbatiga bo'lardi. Qarayman. Mana bu holatda tomonlar nisbati degan qarang, mana bu kichkina konusning tomoni h2 balandligi bor va katta konusning balandligi h ga teng, tushundingizmi? Shularning nisbati teng. Kichkinani harakatda boshlading. Kichkinani asosi nimaga teng? Yuz yuzasi. S qanaqadir? 1 deb kelishdik-ku, to'g'rimi? Keling, sizlar mana qanaqadir S kelamiz deb iloji yo'q, chunki H2 ga mos bo'la olsin deb aytdim, deydi. Mana bu qanaqadir? S 1 deb turadi, bo'ladimi? Mana bu joy demak, S2 ni jami mana asosga S1 deymiz bunisini. S ga nisbat deymiz, tushunali? Xo'p, qo'shsa nimasi bo'ladi? Kvadrati bo'ladi. Tushunalingmi? Chunki tomonni paralleliz. Endi demak xulosa qilamiz. Kichkina balandlikni katta balandlikka nisbati, kichkina asosni katta asosga nisbati. Faqat balandlik kvadrati bo'ladi, xolos. Keyingisi hajmga bog'lasak bo'ladi. Hajmda o'z-o'zidan maqsad bo'ladi. Xuddi shu holatda, xo'p, h2 taqsim h ning qovusida faqat nimasi bo'ladi? Kubi bo'ladi hajmda. Kichkinasining hajmi nimaga teng? Qanaqadir? V2 o'nisi V. Tushundingizmi? E'tibordingmi? Chunki bizga ko'pincha adashatda mana bu jami h ni mana bu h1 ga nisbat qilaman. Nimaga aytsak, chunki pastki taraf kesik trapetsiya ishlab chiqib mavzuim shunaqa-ku deydi. Yo'q, sizlar nimani o'xshashligini bilinglar. Konuslarni o'xshashyapmiz-da. Tepa tarafi konus. Asosiy katta konus bor, ikkita konus bor. Bu kesik konus, bu konus emas-da. Tushundingizmi? Xo'p. Savol yo'q bu narsa bo'yicha. Ko'pincha mana bu S1 ni o'rnida kelib qolishi mumkin, radiusdan o'xshashib ketsinglar mumkin, to'g'rimi shu payt. Chunki mana bu formulasi nimaga teng? Pi r kvadrat, pi r kvadratlik pi lari qisqarib ketadi-da, radiuslarning kvadrati qoladi. Ya'ni mana bu holatda qaranglar. Kichkina r ni katta r ga nisbati kichkina balandlik nimaga teng? H2 ni kattaga, ya'ni h ga nisbati deb qoida ishlatsak ham bo'ladi, chunki tomonlar o'zaro nisbatda kvadrat bo'lmasin. Tushundingizmi? Xo'p, savol yo'q.
kesik konus, ok kesimini yapraştılar buna. Nispatlarını yapraştık, trapeziye koşun çündük. İki tane sağlısı borarken, yan sırtı formasını yapraştık. Ve tola sırtı hamasını hoş işten payda bugünken. Hacim meselesi. Pi r kvadrat diyen payda, bana bu r davamili göz gerek kalıp çündüklere. Hop. Sağol yola. Yaxşı olun, sağol bir sorulardan başlayalımız, yaz varımız. Demek ki, 4. sorul yeter veresler. Konusunun balantılığı 6 getirin, yeter vereyim. Kesik konus deyin de bir kap başlamadı. Konus. O yüzden daha önce konus deyin sizlere. Sizler o zile kesesizlerdi bu. Yeti var mı? Ne çıkacak? Kesik deyin söz kadar kalmıyordu. Burada ne? Ayrıca şimdi bazı sağlar. Lekin kopunca vaziyette konustur bir şart başlayın. Hop demek konusunun balantılığı 6 getirin. Demek bana bu balantılığımız. Haş 6 var yani. Sağol yola. Bu oldu. Konusunun asasıdan torge teyin masafada unge paralel tekstilik ötkendir. Asosdan, hadi. Asosdan. Torga teng bo'lgan masofa, to'rtta bir tepaga chiqibdi, kesib asos paralel topdi. Mana kesib, tushundingizmi? Va mana shunday qarasanglar aylana paydo bo'lib qoladi, ko'rdingizmi? Va bu kesik konus degan. Pastki qismi kesik konus, tepadagi kichik konus qolib ketdi. Tushundingizmi? Endi mana shu yerga kesik mana asos nechik bo'lganini bilaylik. To'g'ri. Mana bu nechik bo'ladi? Tushundingizmi? E'tibor bergin, shunday. Mana bu joyichi to'r deb. Nega 3 dan boshlab 2 ta shart ikkilik ketsa bo'ladimi? Yo'q. Mana shu to'r deb olsam-da, to'r deb chalg'isim bor. To'r deb olsam hisob kitob kerak-da. Xo'p. Hosil bo'lgan kesim yuzasining qaysi kesim yuzasi hosil bo'lgan? Hosil bo'lgan kesim. Hosil bo'lib qolgan kesim yuzasi. Mana, kesdim shu yerda. Mana shu yuza paydo bo'lib qoldi oldida. Ana, tumonoq tarozni tepasini kesib tashlasang-ku. Üstüne de bana kadar kazık tümalan cevabı var. Tepede kalesin. O işi yüze hesaplanır. Şimdi sen, bana şu derse de yap. O da konusu kesi oldu. Tarzı koşu tepe tarafı kop gider. Şimdi diyeyim, o şey yüzerse de yaptı. O şey yüzeni. Konus asası yüzüge nispat edip. Bana bir geç. Şimdi diyeyim. Yani, bana bir biz bilgen S1'ni biz bilgen asası eski nispat edip. Yani S1'ni eski bolu bir, nöme bolu bir dediğin sağol verip. Okşaştıkti. Yani, koyda bu arada. Kiçik asosni katta asosga bo'lsang degan, ya'ni S1ni S ga bo'lsang deganmiz. Unga mos radius yoki balandlik deb kelishdingmi sizlarmi? A bizda nima bor hozir? Balandlik bor, kichik balandlikgacha yeting. Kichik yeting katta balandlikgacha. Ha, 6 ko'rding? Shu nimasi bo'ladi? Kvadrat bo'ladi. 1 taqsim 3 1 taqsim 9 degan kvadrat chiqadi javob. Tushunarlimi yo'q? Qarang shu yerda nima qilamiz. O'quvchi olsa Tak, mamut tor. Diğer şart verilgen. Tabi, cami 6 verilgen de. Tor da 6 yuvarlı koysanız sağlı bir şey yazar. Olsa kvadrat dedi. 2 taksım, 3 kvadrat. Tor taksım, 9 diğer cevabı var mı? Var ki? Yani bana bir sıfır taksım, eski sen bir sağlı şimdi. Bağışına kaç altı? Yani içi sıranın hafakım etti var ya. Düzgün adam hafakım etsin. Yani her kanakası bu taraftan tor olsaydı hem. Cami 6 yuvarlı şu cevap çıkıp yapar ya. Demek ki bu yanı farkı var ile. Çünkü ertege Sizlar xato tanlab hisob kitob qilsangiz-chi, javobda unaqa javob yo'q ekan demaysizlar, ertangizlar bor ekan, to'g'ri ishlatgan deysiz. O'quvchi ertaga test beradi ertaga, aytadi. Test ishlab chiqqandan keyin necha ishladi desa, 30-30 ishladi. Lekin aslida bilmaydi. Ba'zi bir joylarda to'g'ri ishlandi deb o'ylagan savol xato chiqib keladi. Tushundingizmi? Shunisiga ehtiyot bo'lasiz lozimmi? Buni o'sha tashingiz unaqa qilib qo'yinglar. Konuslarni o'xshash qilasizlar. Kesik emas. Xo'p, keyingi misol. Ikkinchi savol. Yasovchisi 5 ga. Yasovchi nima yozgan? Yon tarafmi? Mana bu joy 5 ga deyapti. Balandligi 4 ga teng bo'lgan konus, balandligi necha ga? 33. Balandligi 4 ekan. Siz radius tushunib bilib oldingmi? Chunki mana bu 4, 5 bo'lsa mana 3 bo'lgan ekan, to'g'rimi? Bo'ldi hisob. Keyingisi. Hozir shuni yozib o'tiramiz. Konus asosidan deyapti yana qara. 3 dan nima deyapti? Asosidan. 2 ga teng bo'lgan masofada asosga paralel tekstil o'tkazildi. Mana bu necha ekan? 2 ekan. Tushundingmi? Mana bu aylana paydo bo'lib qoladi, ko'rdingmi? Jiddiy qilib qo'ydim. E'tiborlimi? Mana shu kesik konus paydo bo'ldi. Aytayapti, hosil bo'lgan kesim yuzini toping deb. Hosil bo'lgan kesim qaysi? Mana bu kesim yuzasi shunda? Mana bu qanaqadir kichik yermi? Mana shu yuzasi S1 barobar PR kvadrat formulasi kesim yuzasi. Bizga nima kerak? Kichik nerki? Nima qilsak bo'ladi, tushunasiz? O'rtasini kesib olamiz-da. Qara,
Mana bu joy sherza nechiga teng? 3ga. 3ga teng, qara. Chunki xattamiz mana bu jami 4 bo'lganligi uchun 90 gradus bo'ladi. Mana bu 3, 4, 5 dan kelib chiqyapti, to'g'rimi? Pifagor qilgan odam tushunmaydi bu narsa. 3 bo'lgan ekan. Ikkinchi variant sherza qara. Voy aytdim, hashlar nisbati radiuslar nisbati teng bo'ladi, demi? O'xshash deb o'rgatganimda. Ana tomonlarni yuzaga bog'lasang kvadrat bo'ladi, hajmda kubligi bo'ladi, lekin tomon-tomon bilan sherik bo'lsa kvadrat bo'lmaydi. Xo'p, qarayli. Mana bu kichkina r ni katta r ga nisbati kichkinagina h nechiga teng? 3ga. O'ylab javob ber. Mana kichkina h amjon nechiga teng edi asosda? 2. Bu yo'l nechiga bo'ladi? 3. H nechiga tushadi? 4. Tushundingmi? 2 bo'lgan ekan, chunki jami 4, bu yoqini olib tashlasam bu yoq qoladi-da. Demak, kichkina h ni katta hashga nisbati deymiz, tushunarli. Qisqartirsam oddiy, ya'ni mana bu katta r nimaga teng? 3ga. Mana bu 3 ga teng, 1 tasi 2 bo'ladi, qisqartirsam proporsiya qilsam r teng 1. Hozir ikkinchi tushunib o'rgatamiz. 1.5 chiqdi, to'g'rimi? Bu yuzasi nimaga teng, olib kirib qo'ysak. 2.25 pi, tushunarli? Endi qaraylik, ikkinchi yo'li. O'xshashlik qilmasanglar, shunchaki e'tibor ber. Katta uchburchak. Mana bu joy 3, 4, 5 idi. Mana bu joy qaq o'rtasi nima yetdi? Chunki asosga parallel, ham mana bu joy 2 ga ajratib qo'y 2 2 dan. O'rta chizig'imsha mana bu joy? Shuning o'shani kelib chiqqan bu joy. E'tiborli o'rta chiziq sifatida olib ketyapsiz. Asosni teng yarmiga teng bo'ladi, to'g'rimi o'rta chiziq? Xuddi shunaqa narsadan kelib chiqsa ham bo'ladi xolisi. Xo'p, keyingi misol. Xo'p, uchinchisi. Yasovchisi 5 ga, balandligi 4 ga, xuddi shu shart. Yasovchisi 5 ga, balandligi 4 ga. Balandligi 4 bo'lsa agar, mana bu joy nechi bo'ladi? 3. 3, 4. Nimani so'ragan, qarayman. Xo'p. Asosdan 2 ga teng bo'lgan masofa, ya'ni xuddi shu savol. Tushunmadim, kelasi bir xil savol ekan. Mayli. Xullas shunday qilamiz biz sizlar bilan. Ya'ni bunday tajriba orttirish uchun aytaman, qani shartida, shartida shunchaki mana bir kesim uzun toping degan ekan. Men savolni o'zgartiramanda. Ya'ni yana xuddi shu savol ishlab qo'ymaydi deyapman. Tajriba orttirish uchun aytaman. Kelish to'la sirtini topamiz. Rozimisiz? Xo'p. To'la sirti, ya'ni S to'la qaytaryapman. Bunaqa savol bermagan. Shunchaki yozyapman. S 1 plus S plus S yonida esingizda? Bo'ldi. S 1imizni yodlamaganmiz, shuni keltirib chiqaryapmiz hozir. O'zimcha yozyapman. S1 nimaga teng deyapman? Ketdik. S1 mana bu kichkina radius, to'g'rimi? Mana bu joy. Chunki mana bu joy 2 ga teng bo'lgan masofa kesib olinganda. Voya 1.5 ni topdimmi? Radiusini, to'g'rimi? Bo'ldi. 1.5 ning kvadrat ko'pinga pi bo'ladi, chunki pi r kvadrat formulasi. Mana r ning kvadrat pi. 2.25 pi bo'lgan. E'tibordim? S asosi nechiga teng? 3 ga. 3. Pi r kvadrat dedik. Olib kelib qo'ysam 3 da. 9 da pi. S yon degani pi r l derdik-ku. Mana bu l rimizga r plus r oladi-ku. Xo'p, mana bu biz qaraylik asosiy joy. Asosiy joy e'tiborli. Mana bu joy Sherzod l bor-ku, mana bu yon taraf. Mana bu taraf bor-ku. O'sha muammoni nima qilsak bo'ladi? Chunki mana bu l bor Sherzod, jami l olinmaydi deb bilib qo'y. Bu yon sirt degan nimani yon sirti bu? Kesik konusning yon sirtini gaplashyapsiz hozir. Kesik konusning yoni hisobga olinadi mana bu l sifatida. Biz bilgan l katta l oldingi yon sirt hisoblanadi, yon taraf yasovchi hisoblanardi. Endi bunda kesik uchun mana bu kichkina yon oldi, tushunarli? Endi qara, ikkita radius bor. Mana bu yer muammo. Misol zo'r yetib keldi mana qarang. Trapetsiyani kesib olamizmi? Vo, malades. Tushundingmi? Trapetsiyani kesib olamiz. Ya'ni kesik trapetsiyani qanday shakl bo'lib qoladi, tushunasiz? Mana bu balandligi nechiga teng edi? Balandligi 2 ga. Malades, 2 ga teng. Kichkina radius nimaga teng edi? 1.5 ga. Kattasichi? 3 ga. Ikkalasini ayiramiz. 1.5. 1.5 mi, yarimi? 0.75. 5. Mana shunaqa bo'lgan ekanda, xo'pmi? Pifagor. Pifagor qilib turib, mana bu qanaqadir biz bilgan qanaqa c turib, mana bu joy mayli. Ya'ni c mana bu l'ga teng baribir. Yozaman. C ning kvadrat plus c ning kvadrat barobar nimaga teng? Mana bu kvadrat 4, 0.75 degan 3 taqsim 4. 4 degan. Ha, bu degan 3 kvadrati 9, buni 2 4 bo'lgan ekan. 36, 16, 16 ga 9 qo'shsam 25 mi? Yo, mahallaga 16 9 taqsim. Ha, 3 taqsim 4. Uzr. 16. Xo'p, 64 bo'ladi shunda? 64 ga 9 ni qo'shsam 73 bo'ladimi? 73. 73 taqsim 16. Demak, S teng bo'lgan ekan, ildiz osti 73 taqsim 4, tushundingizmi?
Xullas bu S chiqdimi? S mana endi keladimi? İkita radiusini qo'shib ko'ramiz. 1.5 3. 4.5. 4.5 bo'ldi. P ko'paytirilgan. Mana ko'ryapsizmi shuni? Inzos 73 taqsim 4 ko'paytirilgan 4.5 degan 9 taqsim 2 degan tushunarlimi? Xullas mana shunaqa bir kasrli son o'zimiz tuzganligimiz uchun misol o'zgartira olgan shunaqa javobga chiqib ketdi. Aslida unaqa shart bermagansiz. Xo'p, demak S to'ladigan mana S bo'yicha chiqdi mana javobi. S chiqdi mana javob. S yon chiqdi. Hammasini qo'shib qo'ysa nima chiqadi shu javob? Chiqqan hisoblanadi. Ertagi misolni agar sizlarda S to'lan so'ragan bo'lsa, shartlarni boshqacharoq qiladi, ya'ni sonlarni chiroyli o'xshaydigan sonlar qiladi sizlarga. U mo'ljallab, ya'ni hisob-kitobdan ingliz tilida chiqib qila olasiz. Hisoblasanglar tiniq javob chiqadi oxirida. Savol yo'qmi? Jarayon tushunarli bo'ldi. Asosiysi misolni o'zgartirgan uchun deylar-ya. Bo'ldi. Yaxshi yozib olamiz. O'rtacha misolga e'tibor beramiz. Kesik konus asoslarining radiuslari 1 va 5 ga teng. O'zi aytadi, kesik konus asos radiuslari 1 va 5 ga teng. Mana buniki radiusi 1 bo'lgan, buni radiusi 5 bo'lgan. Va aytayaptiki, agar balandligi 3 ga teng bo'lsa, uning yasovchisi nechaga teng? Balandligi necha ekan? 3. 3 bo'lgan ekan. Yasovchisi nima? L biz uchun qanaqadir? Mana bu tarafdagi L tushundingizmi hozircha? Bo'ldi, endi qarang. To'ldirsam. Va to'ldirsam nima paydo bo'ladi? Trapetsiya, da, to'ppa to'g'ri. Keson trapetsiya, oson hisob kitob mana shu holatda ishlasa. Mana bu yasovchi qalay o'sha o'sha L. Mana bu hash qalay o'sha o'sha biz bilgan 3. Bu yog'i 2, bu yog'i 10. Nima galing bo'ldinglar? Chunki 2 ta 5 10 bo'ladi. 2 ta 1 2 bo'ladi, tushundinglar? 6 ekan. Bo'ldi. Ikkalasini ayirib 2 ga bo'lsam. Ikkala ayirsam 8.5 mi? 4. Mana bu necha bo'lgan ekan? Endi 5 ekan. Tushundinglarmi? Ya'ni ayirib 2 ga bo'lgan yetib bor manimcha. Ozga chiqyapti, oldik. 3 4 gipotenuzamiz 5. Pifagor teoremasi kelib chiqyapti. Bu yasovchisi 5 ekan. Tushunmasmi? Ertaga sizlarga yon sirtdan so'rash mumkin misol uchun. Yana to'la sirtda bo'lgan deydi. Lekin aslida yuzalar nisbati deyish mumkin. Demak, ishlash yo'li tushunadi. Keyingisi. 5-chi savol. Konusning yon sirti 96 pi. Nimani yozdi? Yon sirti. Konusni. Yo'q, kesikmasa yon sirti. Demak, S yon, bu S yon 96 pi degani. 96 mi? 96 pi degani biz bilgan pi r l. R nima edi? R mana bu asosiyini r edi. L nima edi? Jami mana bu l edi, tushundingizmi? O'tgan mavzularimizdagi mavzu bu xos. Hali kesilmadi hech qayerda xos. Va aytayapti shartida shu konus balandligining o'rtasidan asosiga perpendikular qilib kesim o'tkazib yuborishdi-da. Tushunarlimi? Hosil bo'lgan kesik konusning yon sirti. Hosil bo'lgan kesik konus yon sirti qarab tushasiz. Mana asos balandligi bor, mana qanaqadir hash balandligi bor. Shuni qoq markazidan kesishdi-da. Mana konus paydo qolyapti, kesik konus bo'ldi. Mana shu kesik konusni S yon sirtini top, kesikdi deyapti. Tushundinglar-ya? Formulasi nima edi desa yozyapman qarang. P RL deyildi-ku biz. R'imizga R plus kichkina R deydi esinglarda bo'lsa, va mana bu L derdik, lekin L deyolmadim endi man. Nimaga? Chunki L mana bu L bilan zang qilib qo'ydik biz. Biz mana bu L ni nazarda tutgan o'sha paytda biz. Endi ikkita L ajratib qolish uchun L1 deb qo'yamiz. Tushunarlimi? L1 mana bu taraf. Savolim? Yaxshi. Hop, ikkinchi masala. Qarang. O'rtasidan deb chizib. Uchburchak qarang. Ko'rdingmi? Asosiy parallelmi? Balandlik tepa-teng bo'laklar bo'lganmi? Unda bu o'rta chiziqmi? O'rta chiziq bo'lgan tomon tepa-teng bo'lakka bo'lamidi yo'q? Ha, unda bu yoq mana bu L bo'lgan bo'lsa, mana bu nima bo'ladi? L taqsim 2 degan tushunib tushmadik. Chunki bu yoq ham L taqsim 2 dan bo'lib qoladi. E'tiborda? Chunki mana bu hash taqsim 2 hash taqsim 2 ga bo'lyapti. L taqsim 2 L taqsim 2 va mana bu radiusimizni yarimiga ham teng bo'ladi. Demak, biz bilgan mana bu kichkina R katta R ni yarimiga teng. Boya aytganiga o'xshashligi qilsak ham bo'ladi yoki o'sha o'rta chiziqdan foydalanib ketsak ham bo'ladi. Tushuntira olmadim. Bo'ldi. Bu olib kelamiz o'rniga. Mana bu pilarni qisqaradigan bo'lsa agar RL nimaga teng ekan? 96. Bo'ldi. Ketdik. Mana bu P turibdi joyida. S yo'q. Barobar deb keta qolaman. Barobar. P radiusimiz turibdi joyida. Kichkina R o'rniga. Katta R taqsim 2 ni qo'yaman. L1 o'rniga L taqsim 2 ni. Tushunarlimi yo'q?
Mana e'tiborda. Ha, bu yoqqa 2 ta beradigan bo'lsam agar. 2 ta r, 1 ta r, jami? 3 pi 3 ta r tashqarida l taqsim 2 turibdi mana bu joyda. Mana bu r nimaga teng edi? 96. Ha, o'rniga olib kelib qo'yamiz 96 ni. Pi 3 taqsim 2 ko'paytirib 96. Ikkinchisi qisqarsa agar 40 necha bo'ladi? 48. Hop, xolos qoldi. Mana hajim 2 bor aytmoqchi. 2 ta ham jami necha ketdi mana hajim? 4. 4 uzr, adash. Nimaga hayron bo'ldim? 48 kere 3 undan katta bo'lib ketib qo'yapti-ku deyman, hayron bo'ldim. Ha, mana bu 4 bo'lgan ekan shunda. 4 96 ga boramiz. Nechchi bo'ladi? 24. 20? 24 kere 3 72 pi bo'lgan. Tushundingiz-da? Xo'p. Demak, keyingi misol. 6-chisi. Asoslarining radiuslari 2 va 7 ga teng ekan. Kesik qo'nish ekan, demak. Asosi 2 va 7 radiuslari bor. Va aytayaptiki, o'q kesimining diagonali. Bu degan keskan shuni. Mana bu tarafda ham olgan, buni ham olgan va trapetsiya kesib olgan mana bu. Tushundingizmi? Mana trapetsiya kesildi. Trapetsiya bo'lib qoldi, to'g'rimi? Mana bu joy jami necha bo'ladi, kichkina asos? 74. 4 bu yog'icha? 14. 14. Tushunarli, 2 marta teng darajada. Radiuslarni sotayapmiz. Va mana shuni diagonali necha deyapti? 15. Mana bu joyi 15 bo'lgan. Konus, yon sırtını yüzünü topayın. Yon sırtı yüzü diyeni? L tapışımız gibi. Az. S yon sırtı diyeni? P, R, R plus kiçkin R'ı da L ve L var. Bu L bana şu yon sırtını, yon tarafını yasa uçuşun bile. Bazı da L, bazı da L bırak yapız, bazı etki kare yapış. Yani nema kol etkeni kare, uz yapıp bir yaz. L ve L bırak yapışın anlayı. Asosiz bana şu yon var. Xo'p, qaranglar, bizda hozir ikkita yerda muammo yo'q. Bitta L mana buni topish kerak. Balandlik tikish tushursa agar. Mana bu joy nimaga teng, Sherzod? O'rta chiziqqa. To'g'ri, o'rta chiziq nimaga teng? Ikkalasini qo'shib, 2 ga bo'lsa 9. 9. Mana bu joy 14 da, Sher. Bu joy nechchi bo'ladi? 9 mi? Bu joy nechchi bo'ladi? E, 9 bo'lsa nechchi? 14 dan farqi nechchi? 5. 5 ekan. Tushunarlimi? Tushunmagan o'quvchi 14 da 4 daira 10 chiqadi. 10 ning yarmi 5 bo'lgan deydi. Tushundingizmi? 12 ekan mana. Yaxshi. Mana buni hashda tursa bo'ladimi? Demak, hashimiz proporsional son sifatida 3 4 5 dan proporsional qilib ishlatsak ham bo'ladi. Xolisi lekin chiqib Pifagor qilsak ham bo'ladi. Xo'p, Pifagor tushuntira qolamiz bu safar. Hashning kvadrati, katet kvadrati teng bo'ladi gipotenuza kvadratidan. Ayiramiz mana bu 9 ni kvadrat. Tushunarli? Bitta qo'shib ta. Ha, bitta qo'shib bitta topadi. Qo'shsin. 20. 4 ayırsın 6 mı? 6 kere 24, 140 tur. Demek ki haş teyim bu yani ki? 12. Savalı mı? Bu. Haş 12 bölgen bölse. Bir ağa 5 bölse. Mana biz bölgen L tapsa buna ne tipi fakor kalır. İkinci makta. Bu oldu. Haşinin kvadratı yani 12'nin kvadratı plus 5'nin kvadratı ten. L kvadratı ten. Oraya yaptım. L kvadratı ten. 140 tur plus 25. L ten 10. 3 kere çünkü 169 çıkart çönerli. Bu alıp kep koyamız. Pi. İki tane radius koşsam. Bana buna koşu koymayla öptü mü? 7 ve 2 gene çün değil. 7 plus 2 ona geldi. L'ımız gel. 13. Bu oldu. 9 kere 13. 27, 117 bana anlaşmasın. Şuna kadar. 90, 27, 110. 7. Pi bölerken çün değil. Yaşı sen cevap da var. Savol yo'q shunday. Yaxshi, demak, kesik konusga oid misollarni ozgina kamroq o'qing, demak, mana shulardan xulosa qilib, qayta-qayta ishlab ko'rasizlar. Darsni shu yerda yakunlasak bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling.